Bobomurod, Bobomurod, uni yo'q. Mana bundan yangi qo'shiq. Yo, mana Bobomurod. Dada, A sinfli qizlar bari boshqacha, ha? Ey, iflos, u yerdagi Bobomurod u, qiz emas. Buni qara, shuncha qizga o'zi o'rlakka tushib o'rgatib o'ynayapti. Bu sizga bir obro'day gap. U yoqning qizlardan ko'ra raqsni yaxshi o'ynasa, obro'yim ishnotmi bu? Xuddi kimdir otangga rahmat harommi deganday gap ekanda. U yoqning dikir-dikir o'yinchi. Bobomurod. Ya, ya. Au! Assalomu alaykum. Bizani bolalar shu yoqqa repetitsiya qilayotgan ekan. Siz Direktor. A direktor, ha, mana bechora yetim o'g'lim onasi o'sganda o'zi zakonni qilib, mana ballani zakon tayyorlayapti. I, Sadulo. Dadamlarni ham ko'zlari yuvilmaganmi deyman. Bobomurod toza. Mayli, qo'paring. O'zim. Медлячок, чтобы ты.